nayrangvozlik. Hay, anladingmi? Bu yil xizmat tepish bek tez bo'lib ketibdi. Nurg'un kishilar ishsizlikdan qiyin kunga qolibdi. Shundoq, menmi anladim. Hozir xizmatga urilish besmi bek eg'ir bo'lib ketdi. Meningcha, amaliyotda uncha tez emas. Hozirgi kishilar tirnoq tegidan kir izlaydigan bo'lib ketibdi emasmi? Shundoq, o'z kasbini puxtalamay xizmat yo'tkilib yurgan. Heli u yerga, heli bu yerga sakrab yursa, oxiri o'rak tushadigan gap shu. Mana buni nayrangvozlik deymiz. Nayrangvozlik? Bu nima degan gap? Bu degancha bir idiom. Anglasang, ondan tushunib qolasan. Yig'iliq davrida so'ng baglikida maymun beqishga amroq bir odam bo'lib, u hovlisida nurg'un maymun beqibdi. Ay, tez qaranglar, xo'jayin keldi. Noshtilik yeydigan bo'ldik. Qani yanglar. Nima degan ta'sirli ko'rinish bu? Bu bovay har kuni atiganda va kashda maymunlarning har biriga 4 daldan kashdan berdi ekan. Yillar o'tgan seri bovayning holkini qiyinlashibdi, ammo maymunlarning soni borgan siri ko'payibdi. Bundoq ketaversa, qandoqmi qilaman? Maymunlarim kashdan ozli qoldi. Bugundan boshlab sizlarga atdiganda 3 dal, kashda ilgirikidek 4 dal kashdan beray. Sizlar buningga nima deysizlarkin? Biz sizdan ish talab qilmasak, yana bizning oshlig'imizni qisqarmoqchimisiz? Atganda yeydiganimiz kashtikidanmi ozgan? Xo'jayin, bek qisqansiz jumu. Shuni deyman. Unda qisqan hayvonlarni xo'rligi deb ustingizdan arz qilamiz. Amsa mundaq qilayli. Sizlarga atdiganda 4 dal, kashda 3 dal kashdan beray. Mushuna qilsaq-ku bo'la. Amsa to'g'ri bo'ldi. Xatolikni to'nigan yo'ldosh yaxshi yo'ldosh. Shunda. Bu qilganingiz to'g'ri bo'ldi. Shunda, amsa to'g'ri bo'ldi. Mana buni jiddiy paytda aql topmoq deymiz. Maymunlar atiganda kashtikidan jehlaydigan bo'ldik, biz g'alaba qildik deb o'ylab bakmi xush bo'pti. Bu bovay bizning gapimizni bek anglaydi ekan. Hey, bu maymunlarni amaliyotda kashtanning soni o'zgarmagan, taqsimoti o'zgargan. Ular mushuningimi shuncha xush bo'lib ketishyapti. Bu nihoyatda yaxshi bazlash bo'ldi. Nayrangvozlik degan bu idiom bizga shay'larning mohiyatini aniq tunishimiz lozimligini, shakl o'zgarib tursa-mu, mohiyat o'zgarmaydiganligini tushuntirib beradi. Bu idiom yana o'zgarishchan, maydoni yo'q kishilarga tamsil qilingan.